hsani делоviy bo'lib ketdi deb eshitdim да sochlarimdan ko'rmayapsanmi nima qilyapsan hozir birov housda okalarga shogird bo'lib tushganman yo'g'e да sifat baribir sifat ishni ustalaridan o'rgangan yaxshiroq to'g'ri to'g'ri qayerda joylari ularni дружба народовa bor keyin qoziobodda bor man ham oaa unda olib borasanmi ma давайте ko'zingga qarab yurmaysanmi kamol ha men shu yangi kelgan bolalarni hammasi kar kar bo'ladi ochib turgin o'ldiraman hozir bu bolani ne kunlikki ajal ya'ni har kim o'z ajali bilan e kimsan o'san mo'minovmi keldilarinmi o'tirlaring aytgancha stoz o'qituvchilar kecha gre arda o'ynayotgan ekanlar qaysi o'qituvchini vatantebu man ustozimdan ko'rib qoldim klubda qaysi ustozing odamnomadan dars beradilau ustoz mendan bitta savol bor edi Ammo o'qituvchi nega faqat ruschada gapiradi qaysi o'qituvchi ona tili ustoz man ham kecha ko'rdim kimni ko'rding siz ko'rmaganlarni ko'raveraman. yuribman urish kerak ustoz kuzgi ta'til nechi kun berilyapti 30 kun berilyapti ustoz ho, ha bularga o'n besh kunni o'z yetadi bo'pti ustoz e san kelang ertaga normalni formada kellaring tushundingmi o'qish kerak yangi kelgansan тем более maktabni shaniga dog' tushirmalaring <laughs> bularga <laughs> qattiq gapirib o'tirmay. nima qiladi <laughs> uradimi yo'q yig'lab Yig'lab yig'labsh kerak